Assalomu alaykum hurmatli YouTube ahli. Inshaalloh bugun mana bu yerga klientlarimizga dastak qilib beramiz. 100% granul shaklida tayyor bo'lgan biogamslarimizni klientlarimizga o'ta sifatli darajada yetkazib beramiz. Videoga Kaliforniya chuvalchangi biogamsga qiziquvchi o'rtoqlar like tugmachalari bosib qo'yamiz. Inshaalloh videomiz keng tarqashi uchun o'zlar o'z hissangizni qo'shgan bo'lasizlar. Mana shunday biogamslar qanday yetishtiriladi, chuvalchang qanday ko'paytiriladi sirlarini o'rgatib o'tamiz. Inshaalloh mana shunday qaysi payt sotiladi, qaysi payt yaxshi sotilgan vaqtlarini batafsil tushuntirib o'tamiz. Mana shunday hozir 4 tonaga zakaz olganmiz. Klientlarimizga yetkazib beramiz. Ha, ehtiyot bo'ling. Mana shunday biogamslarimiz. Biogamslarimiz o'ta sifatli darajada tayyor bo'lgan mana shular. Inshaalloh klientlarimizga o'ta sifatli darajada yetkazib dastak qilib beramiz. Kimga qiziqtirayotgan savollar, biogamuz qilaman degan o'rtoqlar bo'lsa, ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Murojaat qilishingiz mumkin. Ancha sifatli biogamuzlar tayyorlab, chuvalchalar ko'paytirish sirlarini, yiliga qancha daromad qilsa bo'ladi biogamuzdan, chuvalchangdan batafsil tushuntirib o'tamiz. Video har xil kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.